savbon roziyallohu anhu kelidilar yo rasululloh men uyga ketsam uyga borganimdan keyin uyimdagi gapim siz haqingizda hayolim sizda sizni o'ylayveraman o'ylayveraman to sizni oldigizga yetib kelgunimcha ye yetib kelib sizga termulib o'tiraman men bir narsadan qo'rqaman o'lim bizni ajratib qo'ysa deydi agar alloh taolo menga nasib qilsayu jannatga kirsam jannatga kirsam ham sizni ko'rmasam kerak bu yerda siz payg'ambarlar bilan birga bo'lsangiz deb bu kishi yig'lab yig'labyubordi payg'ambarimiz alayhissalom bunga javob qilolmay tursalar jabroil alayhissalom javobiga oyat olib keldi rasululloh bu yigitga issiq oyatlarni o'qib berdilar أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يطيع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء فحسن أولئك رفيقا أي بيغمبر kim allohga itoat qilsa va payg'ambarga itoat qilsa u odam o'lishidan qo'rqmasin u odamlar jannatda payg'ambarlar siddiqlar va shahidlar bilan birga bo'ladi alloh ularga ne'mat bergan payg'ambar bo'lish qanaqa neat siddiqlik qanaqa ne'mat shahidlik qanaqa ne'mat men shuncha buyuk ne'mat sohiblari <laughs> bilan <laughs> birga qilib qo'yaman bularni <laughs> ular <laughs> cho'chishmasin va hauaulaika roiqo jannatga tushsangizu shunday go'zal rafiqalaringiz bo'lsa qanday yaxshi